Bolaligimda manga ham Kinder berishsa, maza qilib yaxshi ko'rib yerdim-da, lekin tvorogni hech ham yegim kelmasdi. Tabiiyki, 90% bolajonlar xuddi shunaqa tvorog yegisi kelmaydi. Shu uchun tuxum shaklida bo'lmasa ham Kinder сырок tayyorlaymiz. Tvorog, sariyog', сгущёнка ni yaxshilab choper yoki blender qilib olamiz. Sitora bilan tayyorlasangiz, mikrovolnovka ham, ortiqcha qoliplar ham kerak bo'lmaydi. Ishlatgan tvorogimizni idishni tashlab yubormasdan tozalab yuvib, yaxshilab quritib, oq shokoladni eritib, xuddi shu ko'rinishda surib, холодильник da qotirib olamiz. Tayyor massani ichiga solib, o'rtasini o'yib, uyingizda bor qishga yopilgan xohlagan varenye bankasini ochib, o'rtasiga solib, ustidan yana tvorogni solib, tekislab shokoladni quyamiz. Kinder сырок imiz muzxonada yaxshilab qotguncha, rangi xiralashib chirik bo'lgan idishlarimizni yuvib olamiz. Qo'lingiz kirmaydigan, ishqalagingiz kelmaydigan idishlarni olasiz, idishga solasiz. Qo'lingizga umuman allergiya bermaydigan xlorsiz bavini solib, ustidan qaynoqqina suvni quyasiz. Chirkni yengil yoki chuqurligiga qarab 20 minutdan 2 soatgacha uvitsangiz, osongina top-toza bo'ladi. Yetarlicha turib, yaxshilab qotib olgan сырок imizni olamiz. Tarelkaga ag'darishimiz bilan xuddi shunaqa go'zallik paydo bo'ladi. Bunaqa mazali сырок ni do'konlardan topa olmaysiz. Tayyorlab ko'rib, o'zingizdan ortsa, bolalarga ham bering va menga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin.